Hozirgina namoyish etilgan kinoni ko'rgan sizlar qanday xulosa qilasizlar? Qani har bir viloyat hokimi rayonda to'rtta rahbari vijdoni bo'lsa aytsin, video lavhadagi kamchilik va muammolar uchun kim javobgar? Biz xalqdan uzilib, yolg'on raqamlarga mahliyo bo'lib, odamlarning dardi va tashvishini unutib, oyog'imiz yerdan uzilib o'zimizni ham xalqni ham aldab shu kuyga tushmadikmi? Haliyam biz barchamiz o'z xalqimiz uchun bosh egib sajda qilishimiz kerak. Bardosh bergani, chidagani uchun. Mana nima uchun biz bugun bu yig'ilishga to'plandik? Nima uchun bugun ishimizning mutlaqo yangi tizim asosida tashkil qilmoqchimiz? Mana shu filmda ko'rgan vijdoni bor rahbar o'ziga savol beradi. Men haqqim bormi bu dargohga? Men haqqim bormi joylardagi o'tirgan zallarda o'tirishga degan savol. Agar vijdoni bo'lsa shu savolga javob topish kerak.